Mayo. Ah. Nimaga u nima qilmaysan? Ha, mayli, bir qishloqni aylanaylikchi. U mana bu yerda qurollarim turibdimi? Yaxshi. Молодец, братуха. Qo'lni yuvdi, qo'lni yuvaman desa suv ham yo'q. Uy, suv bor. Suv ham yo'q. A, qo'lni yuvgan. Mayli. Qishloqqa bir xabar olaylikchi. Yo, aytgan yo, barchaga salom, do'stlar. Siz meni ismim Froggy Gamer, ya'ni Joha. Bugun biz qishloqni sizlarga ko'rsataman. Qaranglar, orqamdagi uchun joy ham ochildi, ishonyapsizlarmi? Shunday joy ochildi. Biza qishloqda hali shunaqa joylar ochildi. Но, bilmadim hali nima bo'ladi. Kanalga like, подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin. Mazza qildim, uxladim. Qo'shnim uyda yo'qmi? Qo'shni, qo'shni. Gold, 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 gold. Chiqib что-то. Gold? А, no, yo'q. Boyda goldimiz. Goldda gold yo'q. Goldda o'zi oltin yo'q goldda. Mayli. Bir qishloqni xabar olayda. Mayli, bir magazin ochsam bo'lardi. Sotib olib borib, kambag'allik jonga tegdi. Yo'q, yo'qma yo'q. Nima bo'lyapti? Bu nubmi? Nubmi bu? Voy, do'stlar, qishloqqa nub ketdi. Qanaqasi bu? Yo'qma yo'q, hozir oldiga borib ko'ramiz. Oh, yo'qma yo'q. Nub ketdi, do'stlar. Turishini qaranglar. Salom, nub, qalaysan? Rahmat, yaxshi. Qalaysan, o'zing yaxshimisan? Oy, o'zing g'alati buncha. Nima qilyapsan o'zing? Yo, men seni kutayotgandim o'zi. Nimaga meni kutasan? Ha, meni uyimni qurib yuborsin degandim. Axir menda narsalar yo'q seni uying qurgan. O'zi bo'lmashim chiqib yotibdi o'zi meni. Yo'q. Men senga merdan kreativni so'rab beraman. Kreativ? Joylashtirib beraman. Nima qilasan? E, sovg'a bor, sovg'a. Sovg'a? Pul bo'lsa kerak menimcha. Urma, urma. No, urma. Tushundingmi? Bitta uraman, qattiq ketasan. Xo'p, tushundim. Qaytib qaytarmaydi. Ha, qimirlamay turishingni qara. Nima desang, qimirlamaysan. Qimirlashim uchun qimirlasam, qimirlayveraman. Ну, просто men jim turish menga qulayroq. Ну, mana shu uyni qurdingmi o'zing? Yo'q, loyni buncha yaxshi ko'rmasang. Yo, what the fuck? Tomi ham qurilmagan. Aytgancha qishloq siqsib ham yotibdi. Qanday merdan so'rayman? Jonim ham eshitdi. Iltimos, bironta bahona qilib so'ra. Sen ustasan-ku. Mayli. So'rama. So'rayman, mayli, so'rasam so'rayveraman. Ana shu yerda turib tur, joyingdan ketmagin, tushundingmi? Bo'pti. Qimirlamay turgin, xo'pmi? Ketib qolma. Ketib yuborsang ham yaxshi bo'lardi. Sassiq vaqti bor. Bu yerdan ham so'rashim kerak kreativni. Obbo, obbo, obbo. Qaranglar, shunaqa yo'l qilib qo'yishgan, чётко qilib asfaltdan. Chunki biza qishloqqa Grox kelgan, Grox. Taq, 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 mer. Kir, kiraqon. Assalomu alaykum, mer. Yo'q. Mer ikkita bo'lib qolibsizlarmi? Xotiningiz va? He. Endi qo'yaver, endi qo'lda xotinim ham keldi endi yonimga. O, yaxshi, judayam Uni man xotinimi? Juda zo'r juftlik bo'libsizlar demoqchi edim. Ha, endi maqsadga o'tsak, mer, menga kreativ kerak. Ana nub kelib qishloq sasityapti. Uni oldini olmasak, butun qishloq sasib ketadi, mer. Ha, sassa mayli, qishloq ramaytib yurgandi. Mayli, senga kreativni beraman. Ha, borib turaver, kutaver, hozir men ishlab bitirib olay. Bo'pti, mer, bo'pti. Ishingizni bitirib olavering bemalol. Nima ishingiz bor edi o'zi? Ha, Ikkiga qara, ikkiga qara, ikkiga qara. Yonma-yon million marta qaytarib. Tfu, ekiningga borib. Mayli, shundan daromadim kelib turibdi, hali qarab tur. Mana shu do'konni sotib olaman. Или biznesmen bo'laman. Bo'ldi. Frogi biznesmen. Yo'qol. Frogi biznesmen bo'ladi bu qishloqda. Mayli. Endi kutingni qisib turgin mana shu yerda, tushundingmi? Men hozir. Mer kreativ berishini kutib olay. Hozir o'zi mer kreativni bermayapti, cho'zyapti vaqt. Tushundingmi? Ha, mayli. He, mayli. Bo'pti, men kutdi, uyimda kutaman. Sen hozir oldingda kutib o'tirgan jinni yo'q. Uyimda nima qilyapsan, ey? Bu. Xo'p. Mana shu yerda telefonimni yo'qotib qo'ydimda, iflos. Nubni deb. Pulni qaranglar, bo'lmajimiz, do'stlar. Xullas, men gold kelsa, ha, do'stlar, aytgancha sizlarga xabarim bor. Do'stlar, gold, ya'ni anavi nima desa bo'ladi, gold o'sha har doim videolarimda chiqayotgan inson qani desalar, u endi desa nima desa bo'ladi, u bilan biz nima desa bo'ladi, sirlarni hal ochamiz. U hozir u buvisinikida kelsa, kelishi uchun kutyapmiz. Nub nima qilyapti? Nub sakrayaptimi? Yo'qmi? Xullas, do'stlar, u kelsa, u gapirib videolar oladi. Men hozir ukam bilan video olyapman. To'g'risi, ukamni telefonda shunaqa bo'lib turibdi. Xullas, do'stlar, sizlarga yana bitta gap. Agar kanalda nima desa bo'ladi, 200 ta obunachiga erishishni juda ham xohlayapman. 200 ta obunachiga erishsakgina, do'stlar, 200 ta obunachiga erishsak, men sizlarga va'da qilib qo'yaman, hamma sirimni ochishga harakat qilaman. Hamma sirimni endi 200 ta obunachi deb hamma sirni ochib tashlash emas. Просто sizlardan bir ikki yashirgan sirlarim bor, do'stlar. O'shalarni ochaman. Misol uchun, orqamda turgan nubkim, skinlarni qayerdan olyapman, asli hammasida xabar beraman. Xo'p, kecham tushib qolibdi. Men ertalab bersa kerak boru skinni. Mayli, bechora nubni uxlatamiz hozir olib kirib. Dasha hozir. Так, xo'p, hozir yerda endi mana nubni, nub, yur mana bu yoqqa. Nub, yur mana bu yoqqa yur, men senga uy beraman, Mayki. Mayli, bugun senga o'z uyimni beraman. Bayki, nub. Nub, bu yoqqa kel. Ke, kela qol. Ha, kelarkansan-ku, a, yurish. Dangasamsan, ne, kir. Uyimga kir. Nub, garangmisan, ne, kir. Nub, kir uyga. What the fuck? Nub, bor, tezroq kir. O'ldirib yuboraman shunaqa qilib. O'lib ketding. Oxiri bor, kira qol, uxla. Uyqum kelyapti. Bor, uyga kirib uxla. Bor, divan, yaxshi yotibdi. Men gold do'stimni uyida uxlab turaman, do'stlar. Hammaga xayrli tun. Hamma sirini ochib tashlaydi bu garang demanglar. Просто man ikkita uchta sirimni aytaman sizlarga. Hozir hammaga maroqli tun. Nub nima qilyapti kim boru? Uyini yasab berasan. Xullas, nub. Nub. Assalom qilasan. Nima qilding? Yotog'imni teskari qilib oldingmi? U mayli, bor, keta qol, nub. Uyingga sen ham. To'xta, uyimni yasab bermaysanmi? Mana shu videoda 5 ta like kelsa, urma, urma, urma. Mana shu videoda 5 ta like kelsa, men o'shanda seni uyingni qurib beraman. Ha, unda men obuna bo'lishim endi obunachilarga. Ha. Bo'pti, bo'l.